Hammaga salom. Siz foydali us kanalini tomosha qilmoqdasiz. Sizning siz bilmagan 5 siri. Birinchisi, sochlaringizdan qor yog'ayotgan bo'lsa, qo'lingizni namlab oddiy osh tuziga botiringni bosh terisiga massaj qiling. So'ng oddiy suv bilan chaying. Ikkinchisi, 1 osh qoshiq tuzga 2 osh qoshiq iste'mol sodasini qo'shing. 1 choy qoshiq suv solib, aralashma bilan tishlaringizni tozalang. Shunda ular oqaradi. Faqat har kuni bu usulni qo'llash zarar. Shu sabab haftada 1 martagina aralashmadan foydalanish mumkin. 3-chisi, agar bosh og'riqdan aziyat chekayotgan bo'lsangiz va qo'l ostingizda dori topilmasa, 1 stakan qaynab sovutilgan suvga 1 choy qoshiq tuz qo'shib iching. 15 daqiqadayoq ta'sirini sezasiz. 4-chisi, kumush qoshiqlar idishlarni tuzli suvda ivitib qo'ying, keyin toza suvda chayib oling. Shunda yaltirab turadi. 5-chisi, 1 stakan zaytun yog'ini 2 osh qoshiq tuz bilan aralashtirib, oyoqlaringizga surting. 15 daqiqadan so'ng iliq suvda yuving. Shunda oyoqlaringiz yumshoq bo'lib, undagi yoriqlardan xalos bo'lasiz. Agarda sizga kanalimiz yoqqan bo'lsa, unda videolarimizni tomosha qilishda davom eting va kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Bundan da qiziq ma'lumotlar hali oldinda.